Jamze. Farruh, nima qilib o'tiribsiz? Aka, men bitta savol qiynayapti-da. Nima qiynayapti sizni? Qo'limdagi telefonlar Poco F5 va Poco F5 Pro. Ikkalasida ham men PUBG o'ynab ko'rdim, aka. Ikkalasi ham 90 FPS. Xo'p, lekin Poco F5'da özü 12 GB 128 xotirasi. Stop, qadrli obunachilar, shu yerda men xato gapirgan ekanman. Aslida Poco F5 12 GB 256 ekan. Biz esa 12 GB 128 deb talaffuz qilganmiz. Agar siz video davomida qayerdadir Poco F5ni 12 GB 128 deydigan bo'lsak, bilingki, bu 12 GB 256 talik bo'ladi. 35 ming turibdi. F5 Pro esa 12 GB 256 GB xotirasi 45 ming turibdi. O'rtada 10 ming rubl razinsa bor. Men o'sha razinsadagi farqni sezmayapman. Nima de o'sha farq? Xo'sh, kelaman. Savolingizni takrorlayin, ikkalasining farqini sezmayapsizmi? Duppin nima ekiz aka? Bu duppiniki emas, kallam ishlamaydi. Xullas, sizga farqini tushuntirib berish kerak, to'g'rimi? Ha, farqini tushuntirib bering, shu 10 ming rubl razinsadagi farqni. Xullas, qolganlarga ham xuddi shu qiziq bo'lsa kerak. Poco F5 va Poco F5 Pro ni qanaqa farqi bor? Ikkalasi ham PUBG'da 90 FPS-ku. Hozir shuni sizlarga video davomida tushuntirib beraman. Qani ketdik. Assalomu alaykum, qadrli Bekmobil.ru obunachilari, hurmatli charchamayapsizlarmi, salomatmisizlar? Birinchi videoni ko'rishdan oldin kelinglar bitta saqlaymiz. Shu videoni tagiga bitta like bosib qo'yamiz va kommentariy yozib qo'yamiz va Bekmobil.ru kanaliga obuna bo'lib qo'yamiz. Nimaga bu narsa bizga kerak, qilmasak nima bo'ladi deydiganlar chiqib qolishi mumkin. Hech narsa bo'lmaydi, prosta xolasinglar o'sha narsani qilmasdan ko'rsalaring ham bo'ladi, lekin bizga bu motivatsiya, ya'ni keyingi safar videolar chiqarishga yordam beradigan, bizni xursand qiladigan narsa. O'shaning uchun bitta like, bitta podpiska jalki bo'lmasa bosib qo'yinglar, iltimos. Biz obzorda boshlaymiz. Poco F5 va Poco F5 Pro. To'g'risini aytsam, Poco F5 Pro ni o'zini obzor qilishni xohlagandim, lekin o'rtadagi razinsasi 10 ming rubl razinsasi bor hozir ikkalasida, lekin o'yinlarda ba'zi bir joylarda ikkalasi o'zini bir xil tutadi, ya'ni xarakteristikalari o'xshash. Shu sababli sizlarga to'liq ko'rsatib berishga qaror qildim. Birinchi o'rinda Poco F5 ni obzorini qilamiz, qadrli obunachilar. Bu obzori bo'lgan o'zi. Kanalimizga pastga listat qilib ko'radigan bo'lsanglar, obzorini qilib ko'rsatganman. Bu telefonni Redmi Note 12 Pro plus 5G bilan. Buni akasi kelganligi uchun buni ham ikkalasini solishtirib ko'rishga qaror qildik. Xo'sh. Birinchi o'rinda ichidan chiqadigan narsalar 100B 67 wattlik blok, zaryadka bloki bor. Poco F5 Pro da ham xuddi shunaqa, zaryadchilari bir xil, ikkalasini ko'rishinglar mumkin. 100B larigacha bir xil, ikkalasining 100B'si ham bir xil, qadrli obunachilar, hech qanaqa farq qilmaydi. Ichidan chiqadigan chexoligacha ham bir xil, ko'rishinglar mumkin. Chexolni materiallari bir xil ishlangan. Mana. Lekin tashqi ko'rinishdan ozgina farq qiladi. Poco F5 dan boshlayman. F5 ning ko'rinishi minimalizm qilib ishlangan, ya'ni ko'rinishi minimalizm, juda sodda, chiroyli qilib ishlangan, qadrli obunachilar. Xo'p, tepada dinamiklarga e'tibor beramiz. Naushnik uchun joy bor, plus naushnik uchun joy bor. Bu yaxshi, o'yin o'ynaydiganlarga ayni muddao, chunki bu telefonni ko'pincha gamerlar sotib olishadi bu telefonni. Shu sababli ham naushnik qo'ygani juda zo'r bo'lgan. Tagida ham dinamiklari bor, USB Type-C sim kartani sug'uradigan latoklari pastki qismida joylashgan. Orqa qismi shishaga o'xshash, lekin plastik, lekin shishani eslatadi. Karbon stilda ishlangan, karbonovi. Xo'p, asosiy kamerasi 64 megapiksel, yana qo'shimcha sherik ko'ngilli kamerasi bor. Kamera haqida ma'lumotlar yonboshda ko'rishinglar mumkin. Spichka va makro kameraga ega. Xo'p, oldi ekrani haqida kelinglar alohida gaplashamiz, ya'ni kamera fototestda ekran haqida gaplashamiz. Lekin sizlarga ekranni qancha FPS berishi, nimadan ishlangani aytib o'tib ketaman. Poco F5 da Super AMOLED ekran yoki AMOLED ekran deyish ham mumkin. AMOLED ekranni qo'llab-quvvatlaydi va 120 Hz mavjud ekranida chastota kadr 120 Hz ni tashkil etadi. Xo'sh. Endi esa sizlar bilan Poco F5 Pro ni ko'ramiz. Bu ozgina derskiroq ishlangan telefon, ozgina derski ishlangan va ozgina og'irroq. Men farqini yaxshigina sezyapman. Poco F5 Pro ozgina og'irligini sezyapman telefonda. Buning sababi akkumulyatorning machi, adashmasam, ma'lumotni bu yerda ko'rishinglar mumkin, 5160 machmidi, shunaqa edi xolos. Kamerasi, buni kamerasi necha megapiksel? Poco F5 Pro da kamerasi 64 megapiksel buni ham, lekin bunda OIS Cam degan narsa bor. OIS Cam nimaligini bilmaydigan bo'lsanglar, bu optik stabilizatsiya. Mana optik stabilizatsiya qanaqa ishlaydi? Bu kamerani o'zida bo'ladi. Hech qanaqa sun'iy intellektlar kamerani stabilizatsiyasiga aralashmaydi. Ya'ni bu tabiiy ravishda yuz beradigan narsa. Agar ichki qismini ko'rmoqchi bo'lsanglar, mana rasmini ko'rishinglar mumkin. Xullas shunaqa.
Bunda ham keng o'lchamli kamera joylashgan. Kameranı blok joyi esa azgina bo'rtib turibdi, azgina chiqib turibdi. Buni ham orqasi chetlari karbon sifat qilib ishlangan Poco F Poco 5G yozuvlarini ko'rishingiz mumkin. Qaytgancha, yaqindagina o'zim guvohi bo'ldim. Rossiyada 5G ishlayapti. O'zimni telefonimga 5G podключit qildim, ya'ni megafon ishlataman, megafonga kirib podключit qilsam, ulaganimda 5G ishlayapti. Demak, bu plus PUBG o'ynaydiganlarga. Xo'p, buni ham tepada dinamiklari mavjud, ko'rishingiz mumkin. Pastki qismida dinamik mavjud, bu stereo dinamik ikkalasi ham, lekin bitta no tarafi bunda mini jack, ya'ni 3.5 mm'lik mini jack yo'q. Naushnik uchun joy yo'q. Bunda perxadnikda o'ynashga to'g'ri keladi. Lekin meni eng xursand qiladigan narsasi endi Poco F5 Pro da, ya'ni Poco brendlarda ishlab chiqargan telefonni bittasida xatiyabi bespravodniy zaryadka bor, tushunyapsizlarmi? Bespravodniy zaryadka 30 vattni qo'llab-quvvatlaydi. Hali birorta telefonni 30 vattni qo'llab-quvvatlaydigan bespravodniy zaryadka ko'rmadim. Daje iPhone'niki ham adashmasam 16-18 vattlik tezkor bespravodniy zaryadka beradi. Gap ismoti bilan hozirligi buni ishlatib ko'rsataman. Endi bunga e'tibor beramiz, qadrli obunachilar. Sizlarga detalni ko'rsatishga harakat qilaman. Qaranglar, telefonni qo'ydim. Ko'ryapsizlarmi? Yo, ko'ryapsizlarmi? Bespravodniy bor endi. iPhone ishlatish shart emas, Samsung S seriyalarini ishlatish shart emas. Poco da ham bespravodniy zaryadka bor. Bemalol qo'llab-quvvatlaydi, shunaqa. Endi esa telefonni ekraniga o'tamiz. Xo'p, telefon ekranini yaxshilab artib oldim. Xo'p, ekrani 120 Hz AMOLED bunda ham, xuddi Poco F5 da qanaqa bo'lsa, F5 Pro da ham xuddi shunaqa ekran. Ekranlardagi farqni hozir ko'rishga harakat qilaman. Ekranda hech qanaqa farq yo'q, qadrli obunachilar. Ekran taraflama ikkalasi bir xil. Ramkalari, hamma narsasi bir xil, lekin pastki ramkasi Poco F5 Pro da ozgina qalinroq o'xshayapti nimagadir. Ozgina qalinmi? Qani nastroykaga kirib ko'rsam ko'rinadimi? Yo'q, da, mana nastroykaga kirganimizni. Keling, detalni ko'rsatishga harakat qiling. Poco F5 niki baribir ingichkaroq, ramkasi ancha ingichkaroq. Nima uchun Poco F5 Pro niki qalin bo'lib ketgan? Sababi bu bo'li anaqaroq turboda ishlaydigan telefon bo'lganligi uchun bu yoqqa akkumulyatorga, korpusda ichkarida joylashadigan narsalarga e'tibor berish kerak bo'lgan. Bu kechirsa bo'ladigan narsa xullas. Ko'pchilik e'tibor bermaydi. Protsessor haqida ma'lumot bermanmi? Qadrli obunachilar, agar bu telefonlar protsessori haqida ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir PUBG test ham qilamiz, PUBG da o'ynab ko'ramiz. O'sha vaqtda sizlarga protsessori haqida ham ma'lumot, qo'shimcha ma'lumotlar berib o'tib ketaman. Kamerasini esa hozir test qilib ko'ramiz. Qani ketdik, kamera test. Ikkala telefonimizni ham kamerasini ochib oldik. Telefonlarni endi kamerasini test qilib ko'ramiz. Xo'p. Fotoga o'tamiz. Poco F5 Pro'ning kamerasi ozgina yaxshiroq, qanaqadir iPhone'ni kechirasini beradiganga o'xshaydi, yo Samsungmi bilmadim. Uni rasmga tushirib ko'rgandan keyin bilamiz, qadrli obunachilar, qaysi biri tiniq. Sizlarga qanaqa ko'rinyapti, lekin menga lichni shaxsan o'zimga Poco F5 Pro'ning kamerasi yoqyapti. Ya'ni boshqacharoq ishlatganini bilinib turibdi. Endi esa 64 megapiksellik kameraga o'tamiz. Ya'ni 64 megapiksellik kamerani yoqdik va mana bu ISHO degan bo'limga kirib 64 megapiksellik kamerani yoqdik. U Ultra HD включено deb yozdi. Ultra HD bor ekan. Xo'p, 64 ga 1x gacha, 2x gacha optik zoom bor. Bu juda ham yaxshi. Optik zoom kattasini teriyat qilmaydi. Tushurdi. Ozgina to'xtab turamiz, chunki juda razmerini katta qilib tushiradi 64 megapiksel. Endi esa menga da baribir panelni baribir Poco F5 Pro'ning kamerasi yaxshiroq, qadrli obunachilar. Lekin tepadagi yozuvlarga bitta e'tibor berib qo'yamiz. TSA1696 o'qisa bo'lyapti. Endi bunda TSA1696 ikkalasi ham o'qisa bo'lyapti. Bu yoqda ozgina detalizatsiya kuchliroq Poco F5 ning o'zida, lekin kamerani chiroyliligi bo'yicha Poco F5 Pro'ning kamerasi yaxshiroq, menga yoqdi. Endi esa oldi kameralarga o'tamiz. Oldi kamera 64 megapikseldan voz kechamiz. Qanaq voz kechishdi esa bilmayman. Xo'p, oldi kameraga o'tdim. Ikkalasini ham artib oldim. Oldi kamera qanaqa bo'lyapti? O. Ikkalasi bir xil, qadrli obunachilar. Ikkalasi menga bitta tushiramiz. Kameraga bitta tushirdik. Kechishlarga bitta e'tibor berib qo'yamiz. Detalizatsiya hammasi joyida, lekin baribir har doimgidek menga nimagadir, ha, tushundim. Bu ozgina temperaturasi sariqroq bo'lgani uchun Poco F5 Pro'ni o'shancha ozgina yaxshi ko'rsatgan ekan. Agar Poco F5 da ham temperaturasini nastroyka qiladigan bo'lsak, ekranda undaqada ikkalasi deyarli bir xil bo'lib qoladi. Protsessor boru Poco F5 Pro'da ozgina kuchliroq. O'sha sababli ham
Bir oda yaşlı oluşluydu. Prosesör gibi zavist kıladı. Yani prosesör gibi doyum karaydı kamera. Prosesör kançı kuşlu olsa, kamera şunca prosesör gibi uzun iş onu topşaradı ve yaşlı olunarsa kıberiş hareket kıladı. Prosesör hakkında malum olduysa, endi oyunda silahlarını tekşirip görüyoruz. Kani ket. Hop, birinci kıladık işimiz, kadirli obunayışına nastroken topu olamız. İkalasıyan nastroken kiramız ve ekran bölümüne kiramız. Ekran bo'limida esa chastota obnovleniyani topamiz. 120 Hz turibdi Poco F5 Pro'imiz. Buni esa 120 ga o'tkazdik. O'shani Poco F5 ham, Poco F5 Pro ham 120 Hz ga o'tdi. Endi PUBG da qani qaysi biri tez kiradi? Tepadagi F5, pastdagi esa F5 Pro qadrli o'rnatishlar. Giroskopni bitta to'g'rilab olaman va ikkalasiga bir vaqtda bosaman. 1 2 3. Xo'p. İkalasida ham game turbo bor, eng asosiysi. İkalasida ham game turbo bor. Xo'sh. Krafton hozircha F5 glavniy rollarda, nimagadir F5 Pro qop ketyaptimi? Shunda men undan yaxshi natija kutgandim. Xo'sh. Da ladno. E'tibor berdinglarmi? Anaqa birinchi kirib oldi. Poco F5 birinchi kirdi, F5 Pro ikkinchi kirdi. Sababini aytaman, bu Ghosty accountda turibdi, bu esa o'zimni accountimga qo'yib qo'yganman. Hozir qadrli obunachilar ko'pchilik tushunmas ekan shu narsani. Bizda telefon sotib olayotganda mijozlarimiz bilan muammo bo'ladi, aynan PUBG o'yinida. Bugungina o'shanaqa bitta muammoni hal qilib berdim. Telefon qiziydi dedi. O'ynayotganimda telefon qiziydi. Sizlarga qizmaslik yo'lini o'rgataman. Qiziganda kam qiziydi. Ko'pchilikda PUBG ustanovka qilganda mana bu visokiyda turgan bo'ladi. Visokiy yoki balansda turgan bo'ladi. Bu ham visokiyda shunaqa turgan bo'ladi nastroykada. Birinchi nima narsaligini tushuntirib beray. Grafika bu protsessordan eng ko'p joy oladigan narsa. O'shaning uchun grafikani doim plavniga tushiramiz. O'shandagina chastota kadrlar 90, masalan 60, ekstremalni bo'lsa 60 ochadi, ultra bo'lsa примерно 42 FPS atrofida ochadi. Visokiy bo'lsa undan ham past. Hozir 90 FPS Poco F5 da mavjud. Nastroykada to'g'rilab qo'ydim. Xo'p, lobbida ham xuddi shunaqa, ikkalasini ham to'g'rilab qo'ydim. Endi nastroyka ekranimizda giroskop bo'limini topamiz. Hozir men hamma narsani o'zimga moslashtirib olaman. U dirijalni ham hamma narsani o'zimga moslashtirdim. Poco F5 Pro ga o'tamiz qadrli obunachilar. Nastroyka, grafika bunda ham xuddi shunaqa, 90 FPS mavjud, nastroykalar hammasi qilingan. Upravleniyaga kirib, bunda ham nastroykalarimni to'g'rilab qo'yaman hammasini. Giroskopni yoqdim, pritselni yoqib qo'ydim, u dirijalni yoqdim. Bo'ldi, bu yonda chiqadigan pritsel nastroykasi edi. Endi bu bioda tushib bo'lguncha men sizlar bilan bu telefonimizda azgina arena o'ynab ko'rsataman. Ha, aytgancha game turboni bitta açsak 90 FPS ko'ryapsizlar. 91, 89 ko'ryapsizlarmi yo'q? Men eng yaxshi ko'radigan arujam bu qurolim M24. M24da o'ynash uchun esa yaxshigina FPS kerak. FPS ko'ryapsizlar, juda plavni qadrli o'ynashlar, 90 bo'ladi-yu, plavni bo'lmaydimi deyishingiz mumkin. Bittasi kalasidan ajradi. Ikkinchisi, oy. Xo'p, hozircha juda yaxshi. Hozircha juda yaxshi qadrli o'yinchilar. O'yinda mazza qilib o'ynasa bo'lyapti xullas. Endi esa M416 ni o'ynab ko'ramiz. Qani M416 ni mana M416 ga o'tdim. Juda zo'r, juda yoqyapti. Shaxsan o'zimga FPS juda yoqyapti. Hamma narsa tiniq, ravshan ko'rinyapti. Даже противникларимиз ўтишга усбит қилмаяпти. Бўпти, калашда ўйнаб кўрамиз. Яъни гироскоп текшириб кўрамиз калашда. Гироскоплар ҳозирча жойда. Қош. Яхши. Қочишларга, ҳамма нарсага чалкаштирмаяпти хуллас графика. Энди эса қадрли ўйнашчилар, Poco F5 ўйнаб кўрамиз. Poco F5 da o'zida ham hozir uskarit qilganimizda 60 FPS ga hozir ko'tarildi, 59, 60, 62 nimaga deydigan bo'lsak, hozir grafikani bitta ko'rib olamiz. Lobbida ikkalasi ham 90 yoqilgan lekin qadrli o'yinchilar. Ikkalasi ham 90 yoqilgan, 58 nimagadir 60 da. Nimagadir 60 da turibdi hozir ko'rayotganingizlar 60 da. Bittasini kallasi chaqilib ketdi.
Ma, orkadan gelişti. Şunlar diyor. Bunlar yaman eke. Çoğutta omadım numara gelir kim yaptı? Poco F5'te omad kim yaptı? Koçe. Bitti de minus. Eğer çıksam. Хорошо. Yolda durma oke. Hoca. Ne kire olmadık. Ot olmadık yandaş. Az yine grafikanı düşünmeyeyim ben ama geldim. 90 FPS lobide yok. Koyayım ben Kadir Lobinacılar. Lobide 90 FPS yokluyum. Yani. Ben etibar bir şeyle mümkün. 90 yok yapmam. Zayıf ki verdim. Lekin, düşünürlüğü zarar. Zaryadkasi kamligi uchun 90 bermayapti menimcha. Zaryadkasi kamligi uchun 90 bermayapti. Atak ikkalasida ham 90 FPS mavjud qadrli o'g'lanchilar, ikkalasida ham. Endi esa M400 M406'ni o'ynab ko'ramiz. Mana bu brat yaxshi o'ynar ekan. Ishonasizlarmi yo'qmi shuni skvorodka deydiraman. Bitti skavorodki kereği bo'ladi xolos menga. Akamiz shumaxir ekan. Yomon emas, yaxshi. 5ta da azgina sezilyapti, azgina sezilyapti, shtobi anaqaligi. Endi esa sizlarga protsessor haqida va akkumulyator haqida ma'lumot berib o'tib ketaman. Poco F5 qo'limdagi ko'rishingizlar mumkin. Protsessori Snapdragon 7 Gen 2 buni protsessor va akkumulyator 5000 mAh. 5000 mAh'li. Poco F5 Pro niki esa Snapdragon 8 Gen 1, lekin uning akkumulyatori 5160 mAh va bunda simsiz quvvatlash imkoniyati mavjud Poco F5 Pro da. Farqi o'shanda. Qadrli obunachilar, mana ko'rdinglar obzorni. 10.000 rubllik farqi nimada deb aytadigan bo'lsanglar, ja 10.000 rubllik farq yo'q deb o'ylayman, lekin Poco F5 hozirgi vaqtda Bekmobil do'konda 35.000 rubl turibdi, 12G 128 taligi. Poco F5 Pro esa 12G 256 taligi 45.000 rubl turibdi. Endi o'rtasida 10.000 farqi bor. 10.000 farq nima uchun? Bu 256 talik va bunda 30 wattlik bespravodnoy zaryadka bor. Kamerasi yaxshiroq, protsessor Snapdragon 8 Gen 1 bo'lganligi hisobiga shunaqa farq bo'lyapti. Xullas, sizlarga zo'r 90 FPS da umuman pastga tushmaydigan telefon kerak bo'ladigan bo'lsa, sizlarga Poco F5 Pro ni tavsiya qilaman. Chunki bekorga Pro deb qo'yilmagan bu. Yo'q, menga 90 FPS bo'laversin, lekin mayli 60 dan baland bo'lsin desanglar, mana sizlarga bu ham 90 FPS ochadi Poco F5. Normal maza qilib o'yinda o'ynasa bo'ladi. Plavni, prosta maza qilib o'ynasa bo'ladi, plavni. Lekin ikkalasini taqqoslaganda farqi bor. Xullas, sizlarga obzor yoqdi degan umiddaman. Agar obzor yoqqan bo'lsa, bilasizlar nima qilish kerakligini. Like, podpiska qilib qo'yish kerak. Kommentariyada o'zingizlarning shaxsiy fikrlaringizni qoldirib qo'yishingizga to'g'ri keladi. Agar imkoni bo'lsa, qadrli obunachilar. Undan tashqari, sizlar Rossiyadagi eng arzon telefonlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Bekmobilga kelishingizlar mumkin yoki bo'lmasa, zakaz qilishingizlar mumkin. Ushbu telefon raqamlar orqali telefonlarimizni narxini, aksiyalar haqida ma'lumotlar va promo efirlar o'tkazib boryapmiz. Hozir YouTube kanalimizda har kuni 2 ta sovg'a o'ynaymiz. Agar u ham qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegramga kirib ko'ringlar. To'liq ma'lumotlar yozilgan va promo efir vaqtlari 10 minut 20 minut oldin Telegram kanalida e'lon qilinadi. Xullas, charchamanglar, yaxshi obzor bo'ldi degan umiddaman. Salomat bo'linglar.